Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar, aziz do'stlar. Mana sizlarga yana bir uy qurilish jarayonidagi bo'lgan video tasvirga olib sizlarga uzatmoqchi bo'ldim. Hozir padushkalarni kovlab, padushkalari karkas to'qib quyishyapti. Mana karkaslar to'qilgan. Bugun ustalarimizga vahadnoy. 40'a 70 paduş kövlanıp, içine karkas tokup, bu iş yaptı. Dolayısıyla video rolü tahırda bir planını hem koyup ötemen, silahı düşünerli buluş için. Az bir baştan çöntürüp ötemen. Dolayısıyla 3 yarımge tör, üzüllüge tör bir ağı, bir ağı 3 yarım yine. Bu yana da 3 yarımge tör üyümüz var. Bu ise darvaza. Keyin 3 yarımga to'y bo'lgan uyimiz i 630 ga 4 metr. Keyin esa 4 ga 5 dan 2 ta xonamiz bor. Oldi esa rom bo'ladi. Uyda tashqarilarga ozgina shakl berganmiz, mana ko'rinayotgan bo'lsa sizlarga. Mana bu yerda esa 4 burchak shakli bor chiqqan. Bu yerda ham shu. Ozgina 4 burchak chiqqan. Uyimiz sizlarga tushuntirib o'tadigan bo'lsam, bu yer yerni ko'tarmasdan quydim. Beton bilan ko'tariladi. Chunki tayana katta podval qilaman, eng monolit bo'ladi. Keyinchalik kelajakda ishlab chiqarish, qandaydir biznes qilish uchun tayana katta podval qilmoqchiman. Tashqaridan bitta xot, u tomondan bitta xot qilamiz. Bu yer esa keyinchalik ko'tariladi, sahna bo'ladi. Bu yerlarga kolonnalar regel qilib to'qiladi. Ichkarini devor bilan to'smaymiz. Katta keng zal bo'ladi. Bu esa romimiz, romimizga ozgina shakl berganmiz. Bu yer esa dush. 2-2 dush bo'ladi, ikkita. Bittasi xonaning ichidan kiriladi, bu yerda obshiy bo'ladi. Armaturalarni olib kelganmiz. 1750 metr hisobladik. Obshiy usta bilan monolitgacha. Endi ozmuncha yetmay qolsa olib kelamiz yana. 1750 metrni olib keldik. 14 million qanchaga ham toshni nima summa hozir esimdan chiqdi. 14 million qanchaga ham olib keldik. Sementlarimiz hozirgi kunda 760 dan olyapmiz. 2021 yil sentyabr oyi. Yana nima gapirsam sizlarga tushuntirsam. Shag'allarimiz olib keldik. Mana ko'chada katta man KAMAZda 750 dan mashinasi resi. Xudo xolos yana ish jarayonlarida tushuntirib o'taman. Qancha ketdi, nima bo'ldi, xullas. Kuzatib boringlar videolarni. Hammalaringga omad, sog' bo'linglar.